Mahallalarga borganda mahalla aylanamiz. Tandir yo'q. Non yopmaymiz. Chiroyli qilib haligi makkani unidan qo'shib, qora bug'doyni qo'shib, qora non qilib berardi. Uni boshqacha edi. Chiroyli qilib xo'jayinlarni ham achchiq bulkaga o'rgatib oldik. Man Samarqandda ishlaganimda bir koreyalik doktor keldida, o'sha ayollarda saratonni ko'payish sabablarini analiz qildi. Nimaga ko'payyapti bu saraton kasalligi? Man To'ra Sodiqovga aytib berdim. Keyin 7 ta 8 ta narsani yozgan endi. Kam harakatli birinchi o'rinda turibdi. Endi to'rtinchi faktorga yozganki, tandirga non yopmaslik deganda. Tandirda non yopgan ayolda rak kasal bo'lmaydi dedi. Sabab organizm borganda qizigandan keyin qon 2 barobar tezlanar ekanda organizm. Shuni tezligida haligi qon tomirlarni tozalab tashlaydi. Qon toza bo'lsa, qon iflosligidan qaysidir bezga nimadir mikrob qo'shilib, sekin-sekin bezda uyg'onadi. Bu faktordan bittasida shuni yo'qotdikda biz.